Kim bo'ldi endi bular? Ha, nima keldilaring? Ye, Asilbek, sen ham keldingmi? Dalaga kelsan-da, dalaga. Shahardan dalaga, qishloqqa. Kim haydab yubordi sizlarni uydan? Menga to'g'risini aytinglarchi, qani? Haydagani. Ha. Mani amma o'zi jo'natib yubordi manini. Tezroq keldi. Buni-chi, kattam menchi. Jilsan ham o'sha yoqqa. Bitta qulog'imiz tinch tursin, biz dam olgan kelganmiz deyishdimi? Ber baland. Mani jo'ratgan keldilar endi. Ular, Ber. Mani jo'ratalmasalaring kerak, Asilbek, yo jo'ratalasizlarmi mani ham? Jo'ratalasizlarmi mani ham, Asilbek? Bilmayman. Ko'p ham jo'ratalmasalaring kerak, a, mani xifchim bor, a, bilasan-a xifchimni. Mani Zikrillo yaxshi biladi-da, mani qanaqaligini. Fe'limni bilasan-a, Zikrillo, mani fe'limni, ha? O'sha payt xo'p deb turasan-a? Ha.